ota onangdan bittalari yo onang yo otang yoki ikkalovlari qarib qolganda bu yerda Alloh ulug' yoshga kirganini olib kelyapti. Ota onang qarib sen baquvvat bo'lib topadigan, tutadigan, xizmatga yaraydigan bo'lganingda otaymi, onaymi yo ikkalovmi bu ham bir baxtdi. Buni har kimga nasib qilavermaydi Alloh. Uyingizda oyingiz qarib o'tiribdi. Adayız karıp olam nima olib kelarkin, qandoq ko'chadan kirib kelarkin, olam choyimni ichkizib qo'yarmikin, olam tegimni tozalab qo'yarmikin, bola jonim qachon kelarkin, ana qarib qolganda Alloh sizni shunday yoshga yetkazib, ularni shu yosh berib sizni mana shunday bir baxtga musharraf etganda فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ ularga uf deme. Bo'ldi Alloh. Uf deme. Ufda uchta ma'no bor. Uf deyishlikda uchta ma'no bor. Bir narsadan zeriksangiz uf deydi. Zerikkanda uf. Charchaganda ham uf. Bitta yukimni tashlab uf charchab ketdim deysiz. Charchaganda uflanadi, zerikkanda uflanadi, badbo'y hid kelganda uflanadi. Uf deysiz. Otang qarib qolgan bo'lsa, ota-onang, sen ularni oldida uf uf tuvursang, biz qarib bolamizni zeriktirib qo'ydikmikin, bolam bizni deb ko'chaga chiqolmayotibdi, o'ynamayotibdi, ulpatlariga borolmayotibdi, bize qarib bolamizni zeriktirib qo'ydik degan narsa ko'ngillariga keladi, men seni gunohkor qilaman deydi. Yoki charchab qoldimikin bolam meni qariyman deb boqaman deb bolam charchayapti degan narsa ko'ngillariga keladi. Yoki bu ham bir baxt otangizni Alloh sinayapti yo onangizni sinayapti. Hech kim oxiri nima bo'lishini bilmaydi birodarlar. Tuvak tutayotganingda otangga yo maylin onangga hid burningga kelib qolganda abdingni burishtirib demaginki dillari ozor topib uyalib xijolat bo'ladi. Chida inson o'zing shundoq bo'lgansan ona joning bag'riga olib tozalab xursand bo'lib katta qilgansan. Alloh taolo seni sinayapti. Agar shulardan ilganmasdan, puf uf demasdan, zerikmasdan shu imtihondan o'tsang, Allohning eng saodatman baxtli bandasi qatoridan o'rin beradi Alloh senga. Oramizda shunday odamlar bor. Onasiga qiz bo'lib xizmat qilgan, otasiga qul bo'lib xizmat qilganlar bor. Mana endi bolalaridan qaytib o'zlari ham baxtli, saodatli bo'lib yurishibdi. Oramizda shundaylar bor. Otasi o'lmasdan ota-onadan zerikib uflab yurganlar, qachon bo'lakin choli kampir deb. O'zlari ham endi o'sha mevadan totib ko'rishyapti. Hech kim oxiri nima bo'lishini bilmaydi. Sizni yelkasida ko'tarib yurgan otangiz kechani kunduz demay ketmon chopib, u yoqqa yugurib, bu yoqqa yugurib qoningizni to'yg'izgan otangiz termilib qoldi. Ey insoflik o'g'il, shu otang seni yedirib katta qilmaganda nima bo'larding? Endi uflama, uflama. Ba'zilar alohida chiqib ketib qoladi ota-onadan. Xotin turmayman deydi, ota-onam bilan deydi. Alohida chiqib ketib, ota-ona nima yeyapti, qanday turyapti, xabar olmaydi.
hollardan buyam qaytadi-yu. Ba'zilar o'zi osmondan 25-30 yoshda bo'lib tushgandi. Choli kampir ortiqchadek.